Bolalar sonu o'sib borayotganini inobatga olib, yangi maktablar qurish, xususiy maktablarni ko'paytirish, ta'lim sifatini oshirishni nazarda tutuvchi maktablarni rivojlantirish davlat dasturi ishlab chiqiladi. Ochig'ini menga aytsalaring, albatta bu yerda hali ko'p narsani aytmayapman. Agar mendan so'rasalaring, ta'limda eng og'ir nima desalaring, maktab. Maktab, maktab, yana bir marta maktab. Mana hurmatli hokimlarimiz, bu yerdagi tadbirkorlarimiz, hammamizning farzandimiz qishloqda o'qiganmiz. Biz ham qishloqqa yaqinroq odammiz. Men qishloqdagi ahvolni o'zim bilaman. Hozirgi maktabdagi ta'lim, kitoblar, maktablarning hozirgi sharoiti meni mutlaqo qoniqtirmaydi. Qani endi iqtisodiyotimiz bardavom bo'lganda hozir birinchi navbatda men maktabga juda katta mablag' tashardim. Ming afsus, bu belimizni mahkam bog'lab, iqtisodiyotimizni mana men aytgan narsalarni amalga oshirsak, maktablar rivojlantirish bo'yicha alohida dastur chiqadi. Agar shuni amalga oshirsak, maktab mukammal bo'lsa, o'qituvchi, muallim rozi bo'lsa, mana aytgan 1000 dollar olganga yetsak, o'shanda mana shu jamiyatimiz o'zgaradi. O'shanda tinch partiyamizni ham, hamma hozirgi rejalarimizni ham mutlaqo natijalari boshqacha bo'ladi. Men bunga ishonaman. Shuning uchun eng katta harakatimiz kelgusi yillarda maktab, maktab yana bir marta. Agar maktabni rivojlantirsak, hamma soha bo'yicha rivojlanish bo'ladi. Men bunga ishonaman.